Barchamizga ma'lum, pandemiya davrida talabalarning hamda maktab o'quvchilarining o'qishi onlayn tarzda o'tkazildi va o'zim guvohi bo'ldimki, ko'plab talabalar aynan o'zining chekka-chekka qishlog'idagi internet tezligi yetishmasligi sababli darslarga qatnasha olishmadi. O'zbekiston hududidagi chekka-chekka qishloqlarga ham internet tezligi yetib borish uchun taxminan necha yil kerak? Chekka qishloqlarni hisobga olgan holda qaraydigan bo'lsak, men mobil internetni qamrovi 93% aholi maskanlari 93% aholi punktlarida o'sha internet xizmatidan foydalanish imkoniyati mavjud. Bu yil yakuniga qadar 95%ga yetkaziladi 95%ga. 2021-2023 yillarda o'sha infratuzilmalarni yanada rivojlantirish dasturi ishlab chiqilgan. Shunga asosan 2023 yilgacha to'liq aholi maskanlari internetga yetkazish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi albatta bu tezroq ham bo'lishi mumkin jarayon. Sababi o'zingiz mana aytib o'tdingiz, pandemiyaning kirib kelishi mana shu internetga bo'lgan ehtiyoj keskin oshib ketdi. O'sha kompyuteri yo'q, studentlar kompyuter oldi, smartfoni yo'q, smartfon oldi. Bu o'z navbatida aytishim mumkinki, internetdan faqatgina o'sha o'qish yoki oddiy ma'lumotlarni ko'rishdan video konferensiya tizimiga o'tib ketdi. Mana hozir o'sha sifat bo'yicha ham gapirganda, bugun kundalik hayotda 10 kishi, 15 kishi birgalikda video konferensiya o'tkazish, Zoom platformasi orqali yoki boshqa platformalar orqali o'tkazish odatiy telefon aloqasidan foydalanadigan darajaga chiqdi. Albatta, hozir mana 95% deganim endi borishi uzoq, qiyin bo'lgan hududlar, tog'li hudud, cho'lda joylashgan qishloq aholi maskanlari bor. Shularda ishlarni olib borishimiz kerak. Ya'ni borish qiyin bo'lgan joyga har xil texnologiyalardan, o'sha optik aloqa liniyalarini qurish orqali simsiz aloqa texnologiyalarini qo'llagan holda yuqori tezlikdagi internet kanallari tashkil etiladi.